Asina. Assalomu alaykum. Men bu trening klubiga kelganimga xursandman. Hayajon bor. Xudo xohlasa, inshaalloh bu trening klubida yaxshi natijalar qayd etib, trening muxlislarini xursand qilamiz. Hujumkor o'yinda men napadayshilarga pas yetkazib berish va uzoqlardan udarib qilish shu komandaga yordam berish. Albatta tayyorman. Trener qo'ygan joyiga o'ynayman. Qo'ldan kelgancha harakat qilib, trenerdan o'qishga harakat qilaman, xudo xolasa. Mani Sardor Qulmatov yaxshi kutib oldi. Sardor Qulmatov yordam beryapti menga. Shu komandaga ko'nikishimga har tomonlama yordam beryapti Qulmatov. Shu hamma komanda tomonlama tushuntirib, o'zi tushuntiryapti Qulmatov. Nurik. O'zbekistonda ham meni Nurik deb chaqirishadi. Xolis, xolis Nurik. Trenerga muxlislariga xudo xohlasa, qo'ldan kelgancha harakat qilib, trenerga muxlislarni xursand qilib, gollar bilan inshaalloh xursand qilaman.